hammaga salom do'stlar sizlar bilan Private Money kanali bugungi videomizda biz sizlar bilan internetda sarmoyasiz pul ishlash haqida gaplashib o'tamiz demak videoni boshlashdan oldin YouTube kanalimizdagi mana mana shu videoyimizdagi oddiy konkursimiz g'olibini aniqlab o'tamiz buning uchun videomiz ssilkasini kopirovat qilib biz randomniй programmmizga o'tamiz mana o'tganimizdan keyin bu yoqqa videomiz ssilkasini joylaymiz va загрузить данные tugmasini bosamiz hozirda biz aniqlaydigan g'olibimiz bizlardanellik rubl ytb oladiar buning uchun выбрать sлучаный kомментариa tugmasini ustiga bosamiz va ko'rib turganinglardek hozir o'zim chiqib keldim yana bir marta qaytadan tugmasini ustiga bir marta bosamiz ko'rib turganinglardek bizani bugungi konkursimiz g'olibi darsen degan obunachimiz bo'ldilar omad deb yozgan ekanlar rahmat sizni yutganingiz bilan tabriklaymiz yutuq olish uchun bizlarga telegram orqali aloqaga chiqsangiz bizar sizga yutuqni tashlab beramiz demak ko'rib turganinglazdek youtubeda xuddi shunaqa mani videolarimni ko'rib sarmoyasiz konkursda ishtirok etib sizlar ham pul yutuqlarini yutmoqchi bo'lsanglar xuddi shu ko'rib turgan videoinglarda ham konkurs bor konkursda qatnashish uchun sizlar mani kanalimga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak va shu videoga like bosgan bo'lishinglar kerak va kommentariya yozishinlar kerak demak hammaga omad biz videoga qaytamiz sizlar tayyor bo'lsanglar men videoni boshlayman mana ko'rib turganinglardek bizani bugungi video obzorimizda fausut kripto sayti bu sayt orqali biza mutlaqo sarmoyasiz mana mana shunaqa kriptovalyutalarni ishlashimiz mumkin ko'rib turganinglardek yigirma ikki xil kriptovalyutaga biza bu saytdan pul yetsak bo'ladi bu yoq'a ko'rsatib qo'ygan qanaqa kriptovalyutalarga pul yetish mumkinligini yana pastroq uchib sayt haqida qisqacha ma'lumotlar olishinglar mumkin saytni o'zini ichki valyutasi bor ya'ni coins bor exp bor bu leveli bo'ladi leviga qarab shunaqa pulni ishlasanglar bo'ladi pastroq uchib yana sayt haqida ma'lumotlar olishinglar mumkin fausut claim bo'limi bor do games bo'limi bor hammasini hozir video davomida sizlarga ko'rsatib o'taman saytdan pul ishlash uchun birinchi bo'lib tepaga chiqib bu yoqda get started tugmasi turibdi shuni ustiga bir marta bosib bizlar saytdan registratsiyadan o'tib olishimiz kerak registratsiyadan o'tish uç uchun birinchi qatorga user yozamiz ikkinchi qatorga email pochtamizni yozamiz uch va to'rtinchi qatorga parolni yozib bu yoqqa галочкаni qo'yib registr tugmasini bosak sizlarni srazi email verifikatsiyaga o'tkazib yuboradi ya'ni tugma chiqadi chiqadiemailini verifikatsiya qil degan o'sha tugmani bosib keyin emeliarga sms jo'natadi o'sha sms orqali birinchi bo'lib say registratsiyada otgandan keyin srazу email pochtanglarni aktivatsiya qilib qilibq'ishinglar kerak o'shandan keyin sizlar saytga kira olasizlar man hozir o'zimni profilimga kirib sayt haqida kengroq tushuncha beraman mana saytdan registratsiyadan o'tganimizdan keyin xuddi shunaqa oyna ochiladi bu yoqda sizlarni balanslinglar levni ko'rsatib boradi ko'rib turganingizdek, manim ham profilim yangi mana bugun registratsiyadan o'tdim bu yerda yana pastroq uchib, sayt haqida har xil ma'lumotlar olishingiz mumkin bu yerda yana zadaniyalar berib qo'ygan endi saytdan birinchi pul ishlanadigan bo'limi bu mana ready to claim tugmasi turibdi eng tepada shuni ustiga bir marta bosib sizlar har qirq minutda kirib bonus olishingiz mumkin Buning uchun pastroq uchib, kapchalardan o'tishingiz kerak hozir bizga 11 bir sekund vaqt bergan shuni tugashini kutamiz mana ko'rib turganinglardek tugadi Bizga ge get reward degan tugma yonib qoldi shuni ustiga bir marta bosamiz bizga xuddi shunaqa oyn ochiladi ko'rib turganingizda, biz endi pastroqga tushib ko'rishimiz mumkin yana bitta reklama ketdi buni ham kutib turishimiz kerak mana ko'rib turganingizda yana tugadi yana tugma yonib qoldi shu tugmani ustiga bir marta bosamiz bizaga 40 minut vaqt ketdi endi biz yana 40 minutdan keyin kirib bonus olishimiz mumkin. nechi pul bonus olganimizni bu yoqdan home bo'limiga o'tib ko'rishimiz mumkin o'n yettiyu ellik ikki va 4 XP olamiz ya'ni har 40 minutda kirib xuddi shu tariqa sizlar sarmoyasiz bonus olsangiz ham bo'ladi keyingisi mana ptc bo'limi bo'ladi bu bo'lim hamma biladi ya'ni har xil saytlarga reklama ko'rish orqali biz pul ishlashimiz mumkin bu yoqda 16 olti sekund ko'rganimizga 13 coins koin beradi teparoggacha qirq sekundga yigirma koins ko'rib turg xuddi shu tariqa sizlar bu bo'limdan yana pullar ishlashinglar mumkin teparga chiqib ko'rishinglar mumkin hozirda bu bo'limda o'n bitta zadaniya bor va общий o'n bitta zadaniyani bajarsanglar sizlar bir yuz yetmish bir koin ishlashinglar mumkin shu haqida ham bu yoqda ma'lumot berib qo'yadi endi bu yoqda ko'rib turganinglardek yana ikkita sarmoyasiz pul ishlash bo'limi bor bu sizlarga o'ninchi level va beshinchi levelda bitta bittadan ochiladi ko'rib turganinglardek saytni ancha qiziqib qo'yishgan levelga qarab sizlar bu saytdan yaxshigina pullar ishlashinglar mumkin keyingisi offers bo'limi bu bo'lim orqali sizlar har xil offerlardan zadaniyalar olib pul ishlashinglar mumkin ko'rib turganinglardek har xil mana priдlojениyя o'yinlarni скачать qilib ichiga kirib ozgina o'ynab bemalol mana oltmish yetti ming coins sakson ming koins ishlab borishinglar mumkin bu заданияlar qancha ko'proq pul bersa shunga yarasha qiyinchiligi ham bo'ladi ya'ni ko'proq ichida o'yin o'ynab borishinglar mumkin bo'ladi keyingisi short links bo'limi bu bo'lim orqali sizlar qisqa ssiлкаlarga o'tib pul ishlashinglar mumkin buning uchun mana start tugmasini bosib bemalol zadaniyani bajarsanglar bo'ladi o'nta o'ntadan bor ekan ya'ni to'rtta kompaniya desak ham bo'ladi ko'rib turganinglardek bu yoqda общий qirqta short link bor ekan va agar qirqta bittasini bajarsanglar sizlar 1601 coins ishlab borishingiz mumkin keyingisi offer valls bo'limi bunga бесконечный belgi qo'yib qo'yishibdi ko'rib turganinglardek bunda ham ochiqlari ham bor, ya'ni offerlar olib pul ishlashingiz mumkin hozirgidagi предложение o'yinlarni o'ynab yana pul ishlashingiz mumkin bular faqat sizlarga dollarda beradi bu ham hammasi ochiq emas ko'rib turganinglardek ko'pi beshinchi va 10-chi levelda ochilar ekan o'ninchi levlga chiqib qolsanglar sizlar bu saytdan pul ishlashingiz ancha aktivlashadi ya'ni tezlashadi levelni qanaqa qilib oshiramiz desangiz, sizlar saytda qancha aktiv bo'lib mana bunaqa ptc bo'limlari va link bo'limlarida tez tez zadaniya bajarib tursanglar va har qirq minutda kiri mana bu bonusni olib tursanglar tez levelinglar ko'tarib borilveradi keyingisi challenge bo'limi yani bu bo'lim orqali ko'rishinglar mumkin har xil challengelar bo'lib o'tadi bunda ham sizlar qatnashib yana level ishlab olishinglar mumkin misol uchun mana faust claims bo'limi bu mana mana bu qirq minutli bo'lim shu bo'limdan sizlar uch yuz to'qson sakkiz koins ishlaganinglardan keyin sizlarga yana qirq to'rt xp points beradi bu bo'lim prosta saytni o'zida заданияlar bajarganinglar uchun yana sizlarga pullar taqdim etadi endi keyingisi kontest bo'limi bu bo'lim orqali sizlar har xil konkurslarda qatnashib pulni ishlashinglar mumkin ko'rib turganinglardek hozirda ikkita konkurs bo'layotgan ekan bittasiga bir kun qolibdi bittasiga o'n uch kun bor k ichiga kirib ko'rsanglar besh yuz koins bergan ekan o'n beshta g'olib bo'lar ekan bu yoqda ko'rsatib qo'ygan bemalol sizlar ham bu saytda aktiv bo'lib mana manashu bo'limdan konkurslarda ishtirok etib pul ishlashinglar mumkin endi qanaqa qilib bu saytdan pul yechamiz esaglar buning uchun pastroga tushib выздрав bo'limiga o'tishinlar kerak xuddi shu bo'lim orqali sizlar bu saytdan pul yetsanglar bo'ladi manimcha bu saytda ming koins bir dollar bo'lsa kerak o'n ming koins o'n dollarga teng adashma yana aniq bilmadim buni keyingi videolarda pul yechayotganda ko'rib o'tamiz ko'rib turganinglardek har xil kriptovalyutalarga pul yecsak bo'ladi bu yoqda minimalkasini ham yozib qo'ygan binance coin ya'ni bnb ga minimum to'rt ming koinsdan boshlab pul yetsak bo'ladi pasta tushsa yana mashhur kriptovalyutalar bor mana dojiga pul yetsak bo'ladi bitcoin kesh fantom ko'rib turganinglardek har xil kriptovalyuta bor litkoinga biza minimum ming koinsdan boshlab pul yetsak bo'ladi pulni qanaqa qilib yechamiz esaglar buning uchun wizдrа tugmasini ustiga bir marta bosasizlar kelinglar bizlar litkoindi amalga oshirib ko'ramiz litkoinda ko'ramiz vidrav tugmasini ustiga bir marta bossak miynet degan yozuv chiqdi xuddi shu bo'lim orqali mana keyingi bo'limlarga o'tib mana next tugmasini bossa biza pul yetishimiz mumkin bu yoqda coins yozsak mana ming koins necha pul bo'lishini hozir ko'ramiz hozir dollarda ko'rsatmagan ekan bu yoqda litkoinda qilib ko'rsatyapti mana bu yoqdan summani yozib pastdan adresimizni yozib next step tugmasini bosib biza saytdan pul yetsak bo'ladi sayt yuz foiz to'lov jarayonida xohlasanglar sizlar ham kirib pul ishlashinglar mumkin xohlamasanglar yo'q buni hammasi o'zinglarga bog'liq demak ko'rib turganinglardek bugungi videoyimiz shulardan iborat edi agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa so, sayt ссылкаsi оpisaniя so, v da bo'ladi o'tib sizlar ham bemalol pul ishlashinglar mumkin demak videoni boshida aytib o'tganimdek bu videoda ham konkurs bor konkursda qatnashish uchun sizlar mani kanalima obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak va shu videoga layk like bosgan bo'lishinglar kerak va kommentariya yozishinglar kerak Demek hammaga omad video yoqqan bo'lsa videoga lak like bosib kanalga obuna bo'lib meni qo'llab quvvatlab yorasizlar degan umiddaman keyingi videolada ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'linglar